Tanış bilinçliği yok su böyle ki. Bir böyle başka Portugal'a yetteki yopasıga şu satkaydı pergeresi genç oydu. Yetteki yopasıga sumalakke. Sumalakke taklif kılındılar. Kelo orasılar yopasıga sumalakke pergeresi. Yetteki yopasıga sumalakke geliler. Opa, sizden bolsun. Bolin geldi. Her şey gibi kolaydı. Ken ken. Bolin, bolin, bolin. Ha. Ha. Ola tamı salpele kılı yaptı ki. Üzde çırıldı. Kan salatı. Oh. Maşe bolup çatken ne lan? Bunu batırarken de yok ha. Maşe bolup kumatonu. Nima qo'shladingiz ichiga? Nima deb o'tganingiz? Hozircha bugun jamoa bo'ldi, bo'ldi, xo'p bo'ladi. Barcha mana hurmatli obunachilar. Yoshlar choy ichyapti. Qaynar emasmi choy ichib? Chapkalar qo'yishadi, yeyishadi, baris qilamiz. Xullas mana hurmatli obunachilar, xavfsiz. İlahi. Hakim. İlahi. Kaç oğluyuz? Xullas arzida bo'lmasa biz guzarish davom etadilar xudo xohlasa. Assalomu alaykum hurmatli aziz obunachilar, yaxshimisizlar, sog'lom yaxshimi? Hammalaringizga juma ayyomi muborak bo'lsin. Shu yaxshi kunlar, ulug' kunlarda nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlarga erishinglar. Tahminan baqib o'tib oling. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugun biz shu Progress degan joyda, xudo xolasi, sumalaymiz boshladik birinchi qism. Batta juda ham katta ishlar ketyapti, juda ham katta mehnat ketyapti. Mana bolalar varaydi, uchirishyapti, futbol o'ynashyapti. Xullas, bahorni havosi keldi-da, qarachi. Mana bu bolalar kelinglarchi vaqti, bu menimcha qora kami shu o'zlar qaraydigan, doim birga yuradigan bolalari. Ekram ichkaridagi. Va alaykum assalom. Qalaysizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Keldilar. Qalay bo'lyapti? Assalomu alaykum. Xudo xolasa, bugun sumalay. Ha? Bugun kechgacha shattasizlar, varray uchrasizlar. Hammasi futbol o'ynashyapti hozir bolalar. Xo'p, ismingiz nima? Muhammad.
Muhammad Umar. Sizi kichi? Hojakbar. Hojakbar. Anjonlar sağ bo'lsin. Hurmatli obuna sizlar endi nima? Anjonlar qani? Qolmaydi. Boshlab olaylik. Boshla. Ha. Ha, rahmat kelyapsiz aka. Zo, mag'iz. Bu hurmatli obunalar sumalayimizni Irodaxon orzusi deb bilmadigan man Abdulayga boshqa uyda tushyapti sumalayimizni bu holisa. Kopda tayyorlanganlik. Mana shu sumalayimiz opamiz Abdurashga nishon ketishib o'tir ekan bilan ikkalasi ham yo'q. Abdurashga kelib ketibsizlar. Botir aka meni kelyaptilar ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar qaysizlar? Keldim arlaga. Kecha kechdim, kelib ketdim. Yana ketdimmi? Ha. Mana yana boshlaymiz. Endi buni kechgacha aylantirib turish kerak. Yo'q, aja, aylantirish shart emas endi. O'zlar aylantiribinglar, kelyapti. Niyat qildik. Ha. Qarayapsizmi? Bolalar mana kichkina bolalar mana xizmatda. O'ya. Xizmat qilishyapti, bat o'tinlar hammasi bor. Kitobamiz sumalaydi. Mahkam ishon olganlar, xudo xolasa zakansa nasi bo'ladi. Hali juda ham qiziqarli, hali kaltiyam nuradigan enamiz kelish kerak. Zita va Gita kelish kerak. Xullas, masalan bolalar juda ham ajoyib video bo'ladi. Niyat qilib, niyat qilib, endi xudo xolasa Rossiyada ko'rib turganlar kelsalar, O'zbekistonga yaxshi qilib birga mana shu sumalak aylantirish nasib qilsa, hammangizga qaranglar. Ko'pchiligiga bu masalan bo'ladi. Orzudagidek endi masalan endi Rossiyadan qilsa bo'ladi, lekin baribir O'zbekistondaqa yaqinlaringiz bilan, o'zingizning eng yaqin insonlaringiz bilan, qarindosh-urug', sinfdoshlar, hammasi boshqacha bo'ladi. Endi keladi. Tayinlar deb ya, nog'onasa kamera to'g'risiz. Mana Anvar akam keladilar. Toshdan. Anvar akam kuchlilikni olib kelardi, xudo xolasa. Dinamiz olib ketish kerak. Ey, nolizita gitalar olib kelaman deganlar. Bo'ladi, aynan metro olaymi? Ketyapti. Qancha pul beraymiz? Ketmaydimi? Asaqa. Hurmatli obunachilar, kuzatishda davom etib turasiz. Xudo xolasa, yana ularga kelish kerak.